Do you love your wife? Yes. Prove it. Ayolingizni sevasizmi? Ha. Isbotlang. Buni qanday bilib olamiz? Bu sevgini raqamlarda ko'rsatib bo'ladimi? Chunki u bilan ilk marta uchrashganingizda uni sevmagansiz. Hozir esa uni sevasiz. To'g'rimi? Muhabbat sodir bo'lgan kunni menga ayting-chi. Bu javob berish imkonsiz bo'lgan savol. Bu uni mavjud emasligini bildirmaydi, shunchaki uni vaqt o'tishi bilan isbotlab berish osonroq. Yetakchilik ham xuddi shunday narsa. U o'zgarishlardan iborat. Deylik, siz zalga borasiz. Bu mashq uchun, to'g'rimi? Agar zalga borib mashq qilsangiz va qaytib kelib oynaga qarasangiz, hech nimani ko'rmaysiz. Keyingi kun ham zalga borib kelsangiz oynaga qarasangiz hech qanday o'zgarish ko'rmaysiz, to'g'rimi? Ko'rinib turgan natija yo'q. Natijani o'lchab bo'lmayapti. Demak, bu samarasiz bo'lsa kerak deb o'ylaymiz va zalga borishni to'xtatamiz. Shundaymi? Yoki siz ich-ichingizdan bu to'g'ri qaror ekanligiga ishonsangiz, siz mashg'ulotlardan cheklanmaysiz. Xuddi munosabatlardagi kabi. Men unga gullar sotib olib, uni tug'ilgan kuni bilan tabrikladim. U esa meni sevmaydi. Endi men taslim bo'laman. Yo'q, bunday bo'lmasligi kerak. Agar siz ishonsangiz, siz o'zingizni harakat qilishga bag'ishlaysiz. Siz o'zingizni bir rejimga solasiz va harakat qilishda davom etasiz. Siz muvaffaqiyatsizlikka uchrashingiz ham mumkin. Bir kun shokoladli pirog yeb, boshqa bir necha kun yeya olmasligingiz mumkin. Bu tabiiy, ammo harakatda muntazam sobit qolsangiz, qaysi kun ekanligini aniq bilmasam ham bir kun kelib natija ko'ra boshlashingizga aminman. Men buni bilaman. Munosabatlar ham xuddi shu yo'sinda ishlaydi. Gap voqealarda yoki ishchilikda emas, gap muntazamlikda. Siz yilda 2 marta tish shifokoriga borasiz. Tishingiz to'kiladi. Har kuni 2 daqiqa mobaynida tishlaringizni yuvishingiz lozim. Kuniga 2 mahal 2 daqiqa davomida tishingizni yuvish nima foyda olib keladi? Hech qanday foyda. Ammo har kuni 2 marta 2 daqiqadan tishingizni yuvsangiz, foydani sezasiz. Gap ana shu doimiylikda. Muntazamlilikda 9 soat davomida zalda shug'ullanish sizni tanangizni o'stirmaydi, ammo har kuni 20 daqiqadan shug'ullanish sizni tana holatingizni o'zgartira oladi. Muammo shundaki, biz yetakchilikni ishchilik bilan bog'laymiz. Biz 2 kun ichida bir necha spikerlarni taklif qilamiz. Hammaga sertifikat berib chiqamiz. Ana sen liderga aylanding. Shunaqami? Bu kabi narsalar tish shifokoriga borishga o'xshaydi. Ular juda muhim. Ular bizga eslatib turish yoki vaziyat bilan hamnafas bo'lishni hamda yangi darslarni o'rgatadi. Biroq tish yuvishga o'xshagan har kuni bajariladigan bir xil zerikarli kichik narsalar eng katta ahamiyatga ega. Ayolingiz unga gul sovg'a qilganingiz yoki tug'ilgan kunini eslab qolganingiz uchun sizni sevib qolmagan. Siz ertalab uyg'onganingizda telefoningizni tekshirishdan oldin unga xayrli tong deb aytganingiz uchun u sizni sevib qolgan. Muzlatgichdan ichimlik olish uchun borganingizda u sizdan so'ramagan bo'lsa ham unga ichimlik olganingiz uchun u sizni sevib qolgan. Kuningiz ajoyib o'tganda uyga qaytsangiz, uning ishlari juda yomon kechgan bo'lsa ham siz unga "Ha, mayli, lekin men qanday kun o'tkazganimni bir eshitdi" deb aytmaganingiz va uning kuni qanchalik yomon o'tganini eshitib o'tirganingiz, o'zingizning kuningiz qanchalik maroqli bo'lgani haqida hech nima demaganingiz uchun ham u sizni sevib qolgan. Shu sababli ham u sizni sevadi. Sizga aniq bir kunni aytib bera olmayman va uning muhabbati siz qilgan bitta ish bilan bog'liq emas. Uning muhabbati siz bajargan katta kichik ishlarning barchasini jamlanmasi tufayli sodir bo'lgan. U qaysidir kuni uyg'ongan va sizni sevib qolishini anglab yetgan. Yetakchilik ham xuddi shunday. Hech qanday aniq bir ish harakati mavjud emas. Men sizga odamlar sizga ishonishi uchun qilishingiz lozim bo'lgan yagona bir ishni ayta olmayman. Gap bunda emas. Yakka holda hech qanday ahamiyat kasb etmaydigan kichik-kichik harakatlarning barchasi qo'shilib, sizni yetakchilik qobiliyatingizni shakllantirib boradi. Rostdan ham ushbu kichik harakatlar yakka holda ahamiyatsiz. Odamlar, yetakchilar har kuni bajaradigan katta-kichik harakatlarni kuzatib, bu befoyda deb o'ylashadi. Ammo siz mana shu kichik harakatlarni muntazam ravishda bajarsangiz va ularni boshqa bir kichik harakatlar bilan birgalikda bajarib borsangiz, muvaffaqiyatga erishasiz. Kimgadir xayrli tong tilash, ularning ko'zlariga boqish bunga misol bo'la oladi. Dengiz harbiy qo'shinlari generali bo'lgan do'stim Jor shunday derdi. Yaxshi yetakchi kimdandir "Ishlaring qalay?" deb so'rasa, uning javobiga e'tibor qiladi. Ko'pincha uchrashuvga shoshilayotgan bo'lsak, xodimlar bilan yo'l-yo'lakay ko'rishamiz va "Qandaysan?" deb so'rab javobga ham e'tibor qilmay, "Shoshilyapman, keyinroq ko'rishamiz" deb ketaveramiz. Bu savolni bergach, o'sha yerda turib javobni eshitish va javobga qayg'urish lozim. Mana shu kichik xatti-harakatlarni qayta va qayta bajarsangiz, shunda xodimlaringiz "Men o'z kasbimni sevaman" deb aytadi. "Men kasbimni yoqtiraman" deb emas. "Men kasbimni yoqtiraman" degani "Ha, ishim qiyin,
Ular menga yaxshi to'lashadi, hamkasblarim ham yaxshi deganidir. Men ishimni sevaman degani esa boshqa hech qayerda ishlashni istamayman. Menga qancha miqdorda to'layman deb taklif qilishlari qiziqmas. Men o'zimni shu yerdagi odamlarga bag'ishlaganman va ularni oila a'zolarim kabi qadrlayman degan ma'noni anglatadi. Biznesda bizda hamkasblar va hamkorlar bo'ladi. Harbiy xizmatda esa do'stlar bo'ladi. Ular bir-birini aka-uka sifatida ko'rishadi. Agar sizning kompaniyangiz kuchli qadriyatlarga ega bo'lsa, unda ishchilar bir-birini aka-uka sifatida ko'ra boshlaydilar. Ha, oilaga o'xshaydi degan gap oddiy gap emas. Xuddi aka-ukadek. Chuqur muhabbat hosil bo'ladi va urushlar kelib chiqsa ham muhabbat yo'qolmaydi. Bahslar ham muhabbatni yo'qqa chiqara olmaydi. Men opam bilan urushib turishim mumkin, ammo siz opamga tahdid soladigan bo'lsangiz, unda men bilan hozirni o'zida yuzlashishingizga to'g'ri keladi. Bir-birimiz bilan urushamiz, bahslashishimiz mumkin, biroq bir-birimizga jarohat yetkazmaymiz. Agar tashqi tomondan qandaydir kuch tahdid solmoqchi bo'lsa, biz birlashib unga qarshi chiqamiz. Qanday qilib bir-biriga begona odamlarni og'a-inilarga aylantirish mumkin? Umumiy e'tiqod va ishonch, umumiy qadriyatlar orqali. Boshqaruvchilar ota-onaga o'xshaydi. Ular farzandlariga, ya'ni ishchilarga g'amxo'rlik qilishi lozim. Ularning muvaffaqiyat qozonishiga yordam berishi lozim. Ularning turli mahoratlarini o'zlashtirishga yordam berib, lozim bo'lganda nazorat qilishlari, ularni o'ziga bo'lgan ishonchini qurishda yordam berishlari va o'zlaridan ko'ra yuqoriroq natijalarni egallashiga imkon yaratishlari lozim. Mana shu yetakchilikdir. O'z hayotini sening biznesing uchun bag'ishlagan insonlarga bo'lgan muhabbat va e'tibor. Bu insonlarga xos xislat. Jismoniy mashq yoki ovqatdan keyin tanang qanday qilib his qilayotganini sezasan. Boshqa narsalarda ham o'zingni qanday his qilayotganingga qarab, sen uchun nima yaxshi va nima yomon ekanligini bilasan. Qisqa muddatda erishiladigan yutuqlar bilan bo'ladigan muammo ham shunda. Ular qisqa vaqt ichida foydali va yaxshidek tuyuladi. Biz juda ham ijtimoiylashgan mavjudotlarmiz. Biz ijtimoiy jarayonlardagi noqulayliklarni darrov seza olamiz. Hammasi joyida bo'lsa, buni seza olamiz. Buni his etish mumkin. Ofisda bo'layotgan kulguni ijtimoiylikka yaxshi ta'sirini sezamiz. Bizda buni sezish uchun qo'shimcha narsaga ehtiyoj yo'q. Biz aynan shuni sezish uchun moslashganmiz. Shu tufayli ham biror kishiga ishonsa bo'ladimi yoki yo'q bilamiz. Ularning qanchalik ishonchli ekanligini baholay olamiz. Ba'zida shunaqa vaziyat bo'ladi. Siz birovning muvaffaqiyatli ekanligini bilasiz, ammo unga ishonib bo'lmasligini ham sezasiz. Ba'zida esa insonlarga to'laqonli ishonamiz. Shu insonlarga farzandlarimni tarbiyalashni ishonib topshirgan bo'lardim yoki pullarimni ishongan bo'lardim deymiz. Biz shunga moslashgan mavjudotlarmiz, ammo ba'zida adashishimiz ham mumkin va bu tabiiy holat. Chunki munosabatlar ko'lami qancha katta bo'lsa, biz shuncha ko'p adashamiz. Biz 150 tadan ko'proq odamlar bilan o'zaro munosabatlar qilishga yaramaymiz. Biz bu uchun moslashmaganmiz. Bu Dunbar raqami deyiladi. Robin Dunbar Cambridge universiteti professori bo'lib, uning nazariyasiga ko'ra biz 150 tadan ortiq odam bilan yaqin munosabatlarda bo'la olmaymiz. Yaqin munosabat nima? Dunbarga ko'ra, agar barda bir necha do'stlaringiz bilan o'tirgan bo'lsangiz, birov kelsa, uni davraga taklif qilsangiz, u siz bilan yaqin munosabatda ekanligini anglatadi. 150 ga yaqin tanishlarimizni davraga taklif qilishimiz mumkin ekan. Buning sababini o'ylasangiz, bu raqam ancha to'g'ri ekanini anglaysiz. Bu yerda ikkita omil asosiy rol o'ynaydi. Agar do'stlaringizning har biriga 2 minutdan vaqt ajratadigan bo'lsangiz, unda hech kimni yaqin do'st sifatida qabul qila olmaysiz. Keyingi omil esa xotira. Siz hammani eslab qola olmaysiz. Mana shu nuqtada yetakchilik jarayoni yanada qiziq tus oladi. Chunki kompaniyangizda juda ko'p odamlar bo'lsa, 500, 600, 700, 800 ming, 2000, 5000 odam bo'lsa, shubhasizki siz hammani eslab qola olmaysiz. Boshqaruvchi sifatida men har bir ishchimga qayg'uraman deb ayta olmaysiz. Siz hatto ularni bilmaysiz. Ba'zilarini bilishingiz mumkin, lekin ko'pchiligini tanimaysiz va ularga qayg'urmaysiz ham. To'g'rimi? Shunday ekan, bu gapni aytish ma'nosiz. Lekin siz men ismlarini biladigan va yuzlarini eslab qolgan ishchilarim uchun juda ham qayg'uraman va yetakchi sifatida birgina maqsadim mavjud. Bu ham bo'lsa, taniydigan ishchilarimga o'z qo'lida ishlaydigan ishchilar uchun g'amxo'rlik qilishga yetarlicha shart-sharoit yaratib berish. Men ulardan shuni talab qilaman deb aytishingiz mumkin. Sizni boshqaruvingiz ostidagilar o'z boshqaruv ostidagilarga, ulardan pastki lavozimdagilar ham o'z navbatida o'z qo'l ostidagilarga e'tibor qaratishi lozim. Boshlovchi rahbarlarda 20 ga yaqin ishchi bo'lishi mumkin, ammo agar kompaniyangiz katta ommaga aylansa, unda minglab insonlar xizmat ko'rsata boshlasa, ishchilar birdamlikni his qila boshlaydi. Chunki kompaniyangizdagi 150 ishchidan iborat har bir jamoa o'zining yetakchisiga, menejeriga qarab, ana shu inson men haqimda qayg'uradi deb ayta oladi. Bu bizning xo'jayinimiz, bu mening yetakchim.
Shunchaki yetakchi emas yoki shunchaki boshqaruvchi emas, balki mening yetakchim, mening boshqaruvchim deyishadi. Men aytishim kerak bo'lgan yana bir gap shuki, barcha samarador yetakchilar uchun zarur bo'lgan xislat bu jasoratdir. Chunki tashqi bosimga qarshi tura olish katta kuch talab qiladi. Qisqa vaqt ichida hal qilinadigan qarorlar bosimi kuchli bo'ladi va shunday paytda ishchilaringiz uchun to'g'ri bo'lgan tanlovni amalga oshirishingiz mushkul. Bu odamni tushkunlikka tushirib qo'yadi. Ba'zida sizni bo'shatishadi, ba'zida muammolar orasida qolib ketasiz, ba'zida esa ishingizni yo'qotasiz. Sizdan keyin kelgan kishi barcha mehnatlaringiz samarasini ko'radi. Bularning barchasi haqiqat. Juda ham yuqori bosim ostida to'g'ri qarorni amalga oshirish uchun yetarli bo'lgan jasorat faqatgina eng yaxshi yetakchilarda mavjud bo'ladi. Faqatgina eng zo'r yetakchilarda. Jasorat bu ichki dunyoyingizda topiladigan kuch emas. Siz o'z ichki dunyoyingizga kirib, u yerdan jasoratni topa olmaysiz. Jasorat shunchaki u yerda mavjud emas. Jasorat tashqaridan topiladi. Jasorat boshqalardan kelayotgan madadni his etganingizda paydo bo'ladi. Boshqacha qilib aytganda, siz kimdir orqangizda turganini his etsangiz, qachondir biror ishni bajara olmay qolsangiz va buni tan olsangiz, orqangizdagi kishi kelib, "Men yoningdaman. Sen buni uddalaysan" deb aytishini bilib tursangiz, ana shunda sizda jasorat tug'iladi. Shu narsa sizga og'ir ishlarni amalga oshirishda jasorat beradi. Bu bir oy mobaynida qayergadir chiqib kelib, yolg'izlikda yashash va o'z ichingizdan jasorat topish emas. Bunday holat hayotda ro'y bermaydi. Jasorat bizni sevadigan va bizga qayg'uradigan odamlar bilan bo'lgan munosabatlarimizda tug'iladi. Mana shunday munosabatlarga ega inson to'g'ri qarorni amalga oshirish uchun o'zida yetarli jasoratni topa oladi. Dadillik bilan harakat qilsangiz, bu sizning tashkilotingizdagi ishchilarni ham dadil harakatlashga ruhlantiradi. Boshqacha tomondan aytganda, bu ularga ham tashqi tomondan ta'sir qiladi. Ilhom ham shunaqa, to'g'rimi? Siz kimdandir ilhomlanib, unga havas qilasiz. Biz butun hayotimiz mobaynida rivojlanib boradigan ushbu muammolar nafaqat bizni yetakchiga aylantiradi, balki ular sizning hayotingizni asrab qoladi. Bunday munosabatlar sizni depressiyadan, taslim bo'lishdan, o'z qobiliyatlaringizga, o'z kelajagingizga bo'lgan har qanday shubhalardan va salbiy hissiyotlardan asrab qoladi. Buning uchun kimdir sizni sevishini aytishi kifoya. Matnni Jasur Rahmon o'qidi. Nurli media mahsuloti.